Assalomu alaykum hurmatli podpiskchilar. Shukrullo Isroil bu mashinalarni olib qo'yganmiz. 6 kun mobaynida bu mashina ustida ishladik. Juda ham zo'r mashina olgan ekanlar. Taxminan 48 ming probegli mashinani hech pulga oldimizda 72 mingga oldim bilan. Xullas esimda yo'q. Ventilyator sal pasaytirib turgandi. Keyin anaqa bitta video olaman. Mana detailing studiyamizda kim tanish bo'lmasa tanishtirib o'tib ketaman. Ayvaz detailing studiyasida kamina otabek shu studiyani yig'izamiz. Sizlarga hozir Shukur akamni mashinalariga nima ishlab qilganini ko'rsatamiz. I o'zlari ham yaqinda kelib qolarlar. Ulardan ham bitta suhbatlashamiz. Lekin to'g'risidan to'poloq tashadilar. Qachon qilasizlar, nima qilasizlar deb orada sal qattiq ham gapirib qo'ydilar. Menimcha kelganlardan keyin xudo xolasa nastrenalar ko'tarib yorug' yuz bilan ketadilar degan umiddamiz. Так, sizlarga qilib o'tgan ishimizdan aytaman. Mashina polniy polirovka bo'lgan, chiziqlari umuman qolmagan, mana ko'rib turganingizdek ideal darajada bo'lgan. Keyin ustidan keramika qilib berganmiz. Qaytgancha fara qismlari ham chizilgan ekan, ularni ham qilganmiz. Cho'p qilganmiz. Qaraydi qanaqa bilasiz hozir. Так, motor qismini ochamiz. Так, mana. Bolla yopib qo'yishdi. Mana hamma ichlarigacha bu ko'rinmaydigan joylar hammasi bo'lgan. I undan tashqari plastik qismiga ham keramika surib berganmiz. Suv tegsa qochib ketadi, kir ushamaydi. Nu o'zi umuman Lexus mashinani xorozi ham shuday o'zi. Так, nima ishlab qilganmiz? Sonsa zashli plonka qilib berganmiz ikkita yoniga. I orqalarini o'zini tonirovkasini shilib tashab, boshqa tonirovka qilganmiz, armalarni urib berganmiz. Keyin mana mana joyiga e'tibor beringlar, g'ildiraklarga e'tibor beringlar. Qoraytirilganimizdan o'zi specialni o'zimizni silikon asovida qilingan qoraytirilganimiz bor. I diskiga e'tibor berasizlar, ideal bo'lgan. Buni mana ham ko'rinmaydigan, qo'l yetib bormaydigan joylargacha qilganmiz. Nima ish qilganmiz? Bu g'ildirakni olganmiz, xadovoy chastlarini polni yuvib, balonni orqa taraflari bilan polni yuvganmiz. O't ido. Arkalariga ham bitta e'tibor berasizlar. Mashina ideal darajada bo'lgan. Mana hozir qo'limni shunday olib, shunday tortib, shunday ko'rsataman. Ye. Qorasi chiqdi-yu. Nu mayli, nu toza bo'lgan. Hozir nima qilamiz? Hozir grushitil qilishyaptimi? Nima qilasan hozir? Mana grushitil ichkari qismlari tozalayapti. Bollarga e'tibor bermaysizlar, mana tezlarigacha tozalashyapti mashinani. Qop qora qilib, ideal qilib biz va'da berganmiz okiga mashinani polni yengidek qilib beramiz deb va'da berganmiz. Xudo xolisa mashina bitgandan keyin yana cho'tki bo'ladi. Hozir bitta salon qismini sizlarga ko'rsataman. Undan oldin yana mana farqiga e'tibor beringlar. Faramiz ideal bo'lgan. Polirovka qilganmiz, etagidagi mana xrom nikkellarini ham polni qilganmiz. Bitta ham dog'i yo'q. Spetsialni o'zimizning polirovochni pastamizda bor nikkellar uchun. Ikkigan. Bagajni bitta ochib ko'rsataman sizlarga. Так, bolalar jim turasizlar, shunda video olaman, xo'pmi? Boshingni olib turasiz, aziz bir marta endi. Iltimos ekan. Так, qaranglar. Plastik e'tibor berasizlarmi? Qurt bo'lganmi? Tegi ko'rinish. Ko'rsatish shart bo'lmagan joylargacha ko'rsatib beraman. Qaranglar, mana bu dog'lar, bu o'zini dog'i. Bo'ltdan chiqadigan o'zini moyi. Mana bu shinurlarga e'tibor beringlar, ideal darajada bo'lgan. Bir xil joylarda suvlari hali ketmagan, suvlari ozgina qurigandan keyin yana ko'tarib yuboramiz. Keyin mana mana bu gilamchasi kulish turadigan joylari mana mana bunisi. Ko'rsatmasligi. Mana. Mana mashlarigacha, dajmon arqonlarigacha qilganmiz. Sal vaqtingizni ayamaysizlar. Eng asosiy joylariga kelyapti. Так, mana buni qaranglar. Yaxshilab e'tibor bilan anu videoda montaj qilib sizlarga ko'zingizni aldab yubormaymiz, rezinkalarigacha bo'lgan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, aldam saldam ishlar yo'q. Shukrakan o'zlari ham juda ham qaysi bittalab tekshirib oladilar. Chunki telefon qilganlardan ham juda ham bilindi. Rezinkalariga e'tibor berasizlarmi? Ideal darajada bo'lgan. Yangi mashinada bo'lmasa yana qatta bo'ladi. Так, tonirovka urilyapti mashinamizda. Ungacha sizlarga mana afishkalarni ko'rsatamiz. Hattoki mana mana bunaqa joylargacha bo'lgan. Mashina to'g'risi, mana o'zimga ham yoqib ketdi. Ha, ko'pchilik hindskachilarning xatosi. Mana mana shu joy to'liq yaxshi bo'lmaydi. Oralarda kir qolib ketadi. Shotka bilan botirib tozalaganmiz. Gilamchasi alohida yuvilgan, quritib qo'yganmiz, keyin o'zini gilami alohida yuvilgan. Sidena olingan, sidenani alohida tozalaganmiz, yuvganmiz. İyi joyiga taqib qo'yganmiz. Tarpetka qismlari hammasi o'zini maxsus suyuqligida abrabotga qilingan. Ya'ni o'sha konditsioner deyiladimi?
i kojalarini yumshatib berganmiz. Konditsioner suv berganmiz. Qaranglar qanaqa mayin bo'lib qolgan. Orqasiga ham bitta nazar tashlaymiz. Mana sidenalari. Pol, patolog, apichka hammasi bo'lgan. Keyin mana men plastik to'xtadim. Buni narodan aylantirib ko'rsataman. Sababi zo'r ko'rinadi. O'rindig'i orqa taraflarini ham qilib berganmiz. Qaranglar plastikka e'tibor beringlar. Bitta ham latta tegmagan, shotga tegmagan, kimika tegmagan joyi qolmadi. Mashina ideal darajada bo'ldi. Qoz okam kelib qolsalar, o'zlarini ham bitta videoga olib suhbat o'tkazamiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.